lahu yawm bir toifa insonlar borki ularning jazosi oxiratda 2 karra ko'proq bo'ladi bu oyati karimada Alloh kaboyir ya'ni katta gunohlarga beriladigan azob haqida xabar bermoqda shirk qotillik va zino gunoh kabiralardir agarda bu gunohlarni musulmon va musulmon bo'lmagan inson sodir etsa ikkalasi ham jazolanadi lekin mo'minga beriladigan jazo ikki barobar kuchli bo'ladi chunki u bu ishlarni gunohligini bilsa ham ularni tark qilmagan mushrik esa bu gunohlarga beriladigan jazo haqida bilmagan lekin mushrikning jazosi abadiy bo'ladi mo'minning azobi esa vaqtincha bo'ladi ammo mo'minning oxiratdagi darajasi sodir etgan gunohi tufayli past bo'ladi chunki shirk qotillik va zino insonni jarlikka yetaklaydigan jinoyatlardir shuning uchun ham olloh azza jalla oxiratda bu insonlarga nisbatan kuchli g'azabda bo'ladi atrofimizda hayoti davomida bu jinoyatlarni qilib xato qilgan insonlar bo'lib ularning bu qilmishlaridan faqat allohgina xabardordir gunohlaringizni boshqa insonlarga aytib ovoza qilishingiz kerak emas chunki bu siz va alloh o'rtasidagi sirdir balki siz umringiz davomida gunohi kabiralar qilgan bo'lishingiz mumkin yuqoridagi oyati karimani eshitib yo Alloh, ikki karra jazo endi nima qilsam ekan bu gaplarni eshitish men uchun naqadar yoqimsiz deb o'ylayotgandirsiz keyin shayton qulog'ingizga asta sekin seni joying baribir jahannam shunday ekan qolgan umringni o'yin kulgi bilan o'tkaz nega hali ham masjidda o'tiribsan umringni ko'p qismi gunoh qilish bilan o'tdi allohning rahmatidan umidingni uz deb shivirlaydi alloh taolo esa o'z kalomida davom etib shunday deydi magar kim ya'ni gunohi kabiralarni sodir etgan hattoki qotillik zino qilganlardan kim allohga ki tavba qilsa iymon keltirsa ya'ni iymonini yangilasa iymonini mustahkamlashishiga sabab bo'ladigan solih amallar qilsa inson solih amallar qilishga jiddiy yondashadi bu yerdagi amalan so'zi arab tilida maf'ul mutlaq deyilib fe'lga urg'u berish uchun qo'shiladi shu bilan fe'lning ahamiyati oshadi sodda qilib aytadigan bo'lsak inson yana qayta allohga yuzlanadi iymonini mustahkamlaydi iymoni mustahkam bo'lganidan so'ng har bir qilayotgan ishga jiddiy e'tibor bera boshlaydi bunda insonlarni solih amallar qilishga bo'lgan ishtiyoqi oshib ketadi agar siz hayotingiz davomida xatoga yo'l qo'yib hozirda isloh bo'lishga muyassar bo'lsangiz Alloh gunohlaringizni solih amallarga almashtiradi Alloh barcha barcha gunohlaringizni solih amallarga aylantiradi subhanalloh Alloh subhanahu va taolo barchamizni gunohlarimizdan forig' etsin balki sizning gunohlaringiz tog'dekdir va siz bu tog'dek gunohlarni qiyomat kuni ko'rishni istamassiz lekin olloh sizni tog'dan xalos etmaydi olloh bu tog'dek gunohlarni tog'dek yaxshi amallarga almashtirib qo'yadi agar siz tavba qiluvchilardan bo'lsangiz ar rohman sifatli zot barchamizga mehribondir